Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari va tasodifiy tomoshabinlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarning e'tiboringizga Bir qadam qolganda hikoyasini taqdim etamiz. Hikoyani oxirigacha eshiting va o'zingizga tegishli xulosa chiqaring. Hikoya haqidagi fikr-mulohazalaringizni izohlar bo'limida yozib qoldirishni unutmang. Yomg'irli kun edi. Shahar ko'chalarida odamlar shoshilib yurardi. Kimdir ishga, kimdir uyga, kimdir esa hayotning yana bir sinoviga qarab ketayotgandek edi. Bekatda turgan ayol esa boshqalardan farqli ravishda shoshilmayotgandi. U shunchaki yomg'ir tomchilarining asfaltga urilib, mayda-mayda sachrashini kuzatardi. Uning ismi hali hech kimga aytilmagan edi. Qo'lida eski sumka, ustida oddiy, toza kiyim. Ko'zlarida esa charchoq bor edi, lekin bu oddiy charchoq emas, bu ichki kurashlardan qolgan charchoq edi. Avtobus kelib to'xtadi. Odamlar shoshilib chiqib tushdi. U ham asta qadam tashlab ichkariga kirdi. Bosh o'rindiqqa o'tirdi. Oynadan tashqariga qarab o'z o'ylariga cho'mdi. Bir necha bekatdan so'ng yoniga o'rta yoshdagi bir ayol kelib o'tirdi. "Qizim, joy boshmidi?" dedi u muloyimlik bilan. "Marhamat, o'ting", dedi u past ovozda. Ayol unga bir qarab qo'ydi. "Siz yaxshimisiz?" dedi birozdan keyin. U bir zum jim qoldi. Begona odam bilan gaplashgisi kelmasdi, lekin bu savol nimagadir yuragiga tegdi. "Ha, yaxshiman", dedi u qisqa qilib. Lekin uning ovozi ichidagi og'irlikni yashira olmadi. Avtobus oynasida uning aksini ko'rish mumkin edi. Ko'zlari qizarib ketgan, go'yoki kecha uxlamagandek. Aslida esa u bir necha kundan beri to'g'ri uxlay olmagandi. Avtobus to'xtadi. U tushdi. Yomg'ir hali ham tinmagan edi. U soyabonini ochmadi. Shunchaki yomg'ir ostida yurdi. Go'yoki ichidagi og'riqni shu yomg'ir yuvib ketadigandek. U kirgan bino oddiy davlat idorasi edi. Eshik oldida biroz to'xtadi. Ichkariga kirishga qo'rqayotgandek edi. Ammo baribir o'zini majbur qildi va eshikni ochdi. Ichkarida odamlar navbat kutib turishardi. Kimdir hujjat topshirardi, kimdir muammo bilan kelgan, kimdir esa yordam izlab. U navbatga turdi. Bir necha daqiqadan so'ng uning ismi aytildi. "Marhamat", dedi stol ortidagi xodim. U ichkariga kirdi. Stol ortida o'tirgan ayol unga qarab turardi. "Hujjatlaringizni bering", dedi u rasmiy ohangda. U sumkasini ochdi. Qo'llari biroz titrardi. Hujjatlarni chiqarib uzatdi. Xodim qog'ozlarni ko'zdan kechirdi. Bir muddat jimlik bo'ldi. "Siz ariza topshirgansiz", dedi u ajrashish bo'yicha. Xonada birdan og'ir sukunat paydo bo'ldi. U boshini pastga egdi. "Ha", dedi u zo'rg'a. Bu so'zni aytish unga juda og'ir edi. Go'yoki bu so'z bilan u butun bir hayotini yakunlayotgandek edi. "Sababi nima?" dedi xodim odatdagidek. U bir zum jim qoldi. Sabablar juda ko'p edi. Ammo ularni so'z bilan aytish qiyin edi. "Kelishmovchiliklar", dedi u nihoyat. Bu juda oddiy javob edi. Ammo ortida yillar davomida yigilgan og'riq, tushunmovchilik, e'tiborsizlik va sinovlar bor edi. Xodim qog'ozlarni to'ldirdi. "Yaxshi, hujjatlaringiz qabul qilindi. Belgilangan kunda yana kelasiz", dedi u. U bosh irgadi va xonadan chiqdi. Yo'lakda bir muddat to'xtab qoldi. Nafasi qisilib ketgandek edi. Go'yoki yuragidan nimadir uzilib ketgandek. Tashqariga chiqdi. Yomg'ir hali ham yog'ardi. Shu payt uning telefoni jiringladi. U qaradi. Ekranda bir ism chiqdi. U bu ismni ko'rishi bilan qo'li qotib qoldi. Bu eri edi. U qo'ng'iroqqa javob bermadi. Telefon yana jiringladi. Yana. Oxiri u javob berdi. "Alo", dedi u sekin. Narigi tomondan erkakning ovozi eshitildi. Ovozida avvalgidek qat'iyat yo'q edi. "Qayerdasan?" dedi u. U bir zum jim qoldi. "Ishim bor edi", dedi qisqa. "Gaplashishimiz kerak", dedi erkak.
Bu gap oddiy edi. Lekin bu safar unda boshqacha ohang bor edi. U ko'zlarini yumdi. Shu paytgacha u bu gapni ko'p eshitgan edi. Lekin har safar gaplashish oxiri yana janjal bilan tugardi. Nima haqida? Dedi u. Narigi tomonda biroz jimlik bo'ldi. Hammasi haqida, dedi erkak past ovozda. Bu safar uning ovozida pushaymonlik sezilardi. Ayol esa ichida ikkiga bo'linib qolgandek edi. Bir tomoni kech endi hammasi tugadi derdi. Ikkinchi tomoni esa ehtimol bu safar boshqachadir derdi. U nima qilishni bilmasdi. Yomg'ir ostida turgancha telefonni qo'lida ushlab turardi. Bu lahza uning hayotidagi eng muhim burilishlardan biri edi. U qaror qilishi kerak edi. Davom etadimi yoki butunlay tugatadimi? Yomg'ir tomchilari hanuz tinmay yog'ar, asfalt ustida mayda halqalar hosil qilardi. U esa hali ham o'sha joyda turardi. Telefonni quloqiga tutgancha narigi tomondagi sukutni eshitardi. Qayerda gaplashamiz? Dedi erkak nihoyat. U biroz o'ylab qoldi. Ko'ngli bu uchrashuvdan qochmoqchi edi, lekin yuragining bir chekkasida nimadir uni to'xtatdi. Eski bog' yonida, dedi u sekin. Soat 4larda. Yaxshi, dedi erkak. Qo'ng'iroq tugadi. U bir necha soniya qimirlamay turdi. So'ng chuqur nafas olib, asta yo'lga tushdi. Har bir qadami og'ir edi. Go'yo bu yo'l uni noma'lum natijaga olib borayotgandek. Soat 4ga yaqinlashganda u bog' yoniga yetib keldi. Bu joy unga juda tanish edi. Bir paytlar bu yerda kulgular, samimiy suhbatlar, oddiy baxt bor edi. Endi esa bu joy ham o'zgargandek tuyulardi. U skameykaga o'tirdi. Qo'llarini bir-biriga mahkam ushladi. Yuragi tez ura boshladi. Oradan ko'p o'tmay bir erkak yaqinlashib keldi. U asta boshini ko'tardi. Bu edi. U ham biroz o'zgargandek edi. Avvalgidek ishonchli, qat'iy qadamlar bilan emas, balki biroz ikkilanib, og'ir yurib kelardi. Assalomu alaykum, dedi u sekin. Va alaykum assalom, dedi ayol. Ular bir muddat jim turishdi. Erkak yoniga o'tirdi. Oralarida kichik masofa bor edi, lekin bu masofa yillar davomida yigilgan sovuqlikdan ham kattaroqdek tuyulardi. Yaxshimisiz? Dedi erkak odatdagidek. Ayol yengil kulimsiradi. Bu kulgi achchiq edi. Shu savolni avvalroq so'rashingiz kerak edi, dedi u. Erkak boshini egdi. Haqim bor, dedi u, kech qoldim. Yana jimlik. Shamol daraxt barglarini shitirlatib o'tdi. Men bugun hujjat topshirdim, dedi ayol to'satdan. Erkak asta boshini ko'tardi. Uning ko'zlarida o'g'riq paydo bo'ldi. Bilaman, dedi u past ovozda. Bilasiz? Ayol hayron bo'ldi. Ha, dedi u, men hammasini sezib yurgandim. Ayol chuqur nafas oldi. Unda nega hech narsa qilmadingiz? Dedi u, nega har safar jim qoldingiz? Nega men yolg'iz kurashdim? Erkak bu savollarga darrov javob bera olmadi. Men, dedi u, lekin gapini davom ettira olmadi. Siz o'zgardingiz, dedi ayol. Oldingi inson emassiz. Men tanigan inson boshqa edi. Shu payt erkak asta gap boshladi. Sen ham o'zgarding. Bu gap ayolni bir zum to'xtatdi. Qanday? Dedi u. Erkak unga qaradi. Avvallari ko'zingda nur bor edi. Ishonch bor edi. Menga qaraganda boshqa eding. Ayol indamadi. Bu gaplar uning yuragiga tegdi. Demak, ayb faqat menda emas, dedi u ohista. Erkak boshini silkidi. Yo'q. Ikkalamizda ham bor, dedi u, faqat men buni kech tushundim. Yana jimlik. So'ng erkak cho'ntagidan kichik qog'oz chiqardi. Men seni yo'qotib qo'yganimni tushundim, dedi u, va bu faqat ajrashish qog'ozi tufayli emas, balki seni asta-sekin yo'qotganimni sezmagan ekanman. Ayolning ko'zlari namlandi. Siz meni allaqachon yo'qotgansiz, dedi u. Erkak chuqur nafas oldi. Balki, dedi u, lekin yana topish mumkinmi? Bu savol havoda muallaq qoldi.
Ayol javob bermadi. U osmonga qaradi. Yomg'ir allaqachon to'xtagan, lekin havo hali ham nam edi. Sizni bir savol qiynaydimi? Dedi erkak to'satdan. Qanaqa savol? Dedi ayol. Nega men bunday bo'lib qoldim, dedi u. Ayol unga qaradi. Ha, dedi u, juda. Erkak bir muddat jim qoldi. So'ng asta gap boshladi. Men ishni yo'qotganimni aytmaganman. Bu gap ayolni larzaga soldi. Nima dedingiz? Dedi u. 3 oy oldin, dedi erkak. Ishdan haydalganman. Ayol jim qoldi. Va men buni yashirdim, dedi u, o'zim hal qilaman deb o'yladim. Lekin ichimda siqilib, jahlimni uyga olib keladigan bo'lib qoldim. Ayolning ko'zlaridan yosh chiqdi. Nega aytmadingiz? Dedi u. Erkakman deb o'yladim, dedi u achchiq kulib. Hammasini o'zim hal qilishim kerak deb. Lekin siz meni yo'qotdingiz, dedi ayol. Bilaman, dedi u, va endi kech bo'lishdan qo'rqyapman. Shu payt shamol yana esdi. Ayol sekin boshini egdi. Uning yuragida galati kurash ketardi. Bir tomoni hali ham og'rigan, xafa edi. Ikkinchi tomoni esa tushunayotgandek edi. U asta gapirdi. Meni nima deb chaqirardingiz oldin? Erkak bir zum hayron bo'ldi. So'ng sekin jilmaydi. Madina, dedi u. Mana shu lahzada uning ismi ilk bor tilga olindi. Madina ko'zlarini yumdi. Bu ismni eshitish oshni eslash bilan barobar edi. Men ham sizni chaqirardim, dedi u sekin. Qanday? Dedi erkak. Madina unga qaradi. Aziz. Erkakning ko'zlari namlandi. Bu uchrashuv oddiy suhbat emas edi. Bu ikki insonning sinishi, tushunishi va ehtimol yana tiklanishi boshlanishi edi. Lekin hali hammasi hal bo'lmagan edi. Chunki eng katta sinov hali oldinda edi. Bog'dagi suhbat tugagach, Madina uyga qaytayotganda ichida galati sukunat bor edi. Bu oddiy sukunat emas, balki qaror oldidan keladigan og'ir, bosimli sukunat edi. Yo'l bo'yi u Azizning so'zlarini yana eslardi. Ishdan haydalganman. Bu gap uning yuragida aks-sado berardi. Shu paytgacha u Azizni faqat sovuqqon, e'tiborsiz, ba'zida qo'pol bo'lib qolgan inson sifatida ko'rib kelgan edi. Lekin bugun u boshqa tomonni ham ko'rdi, ichida sinib borayotgan, lekin buni yashirayotgan erkakni. Uyga kirganida xonadon odatdagidek jim edi. Bu jimlik unga oldin taskin berardi, lekin endi bu jimlik ham og'ir tuyuldi. U sekin poyabzalini yechib ichkariga otdi. Stol ustida hali ertalabdan qolgan choynak turardi. Hech kim unga tegmagan. Madina oshxonaga kirib choy qo'ymoqchi bo'ldi, lekin birdan to'xtab qoldi. Qo'li havoda qotib qoldi. U nimadir qilishni xohlardi, lekin nima qilishni bilmasdi. Shu payt eshik taqilladi. Madina cho'chib tushdi. Yuragi tez ura boshladi. Eshikni ochdi. Tashqarida o'rta yoshdagi bir ayol turdi. Uning yuzida charchoq, lekin ko'zlarida qat'iyat bor edi. Assalomu alaykum, dedi ayol. Va alaykum assalom, dedi Madina hayron bo'lib. Siz Madinamisiz? Dedi ayol. Madina biroz ikkilanib. Ha, dedi. Ayol chuqur nafas oldi. Men siz bilan gaplashishim kerak, dedi u. Madina bir zum jim qoldi. Bu ayolni tanimasdi. Marhamat, dedi u nihoyat. Ular ichkariga kirishdi. Ayol atrofga nazar tashladi, go'yo bu uydagi muhitni his qilmoqchidek. Men o'zimni tanishtirib qo'yay, dedi u sekin. Mening ismim Saodat. Madina jim turdi. Men Aziz bilan bog'liq masalada keldim, dedi Saodat. Madinaning yuragi yana tez ura boshladi. Qanday masalada? Dedi u ehtiyotkorlik bilan. Saodat biroz sukut saqladi. Go'yo qayerdan boshlashni bilmayotgandek edi. Men uning ishlagan joydanman, dedi u nihoyat. Madina diqqat bilan qaradi. U yerda rahbar edim, dedi Saodat. Aziz mening qo'lim ostida ishlagan. Madina sekin o'tirib oldi. Demak siz hammasini bilasiz, dedi u. Saodat boshini qimirlatdi.
Yo'q, dedi u, hammasini emas. Lekin siz bilmagan narsalar bor. Bu gap Havoni yanada og'irlashtirdi. Qanday narsalar? Dedi Madina. Saodat unga to'g'ridan to'g'ri qaradi. Aziz o'z xohishi bilan ketmagan, dedi u. Madina hayrat bilan qaradi. Unda nima bo'lgan? Dedi u. Saodat chuqur nafas oldi. U kimnidir himoya qilgan, dedi u. Madina tushunmadi. Kimni? Dedi u. Saodat bir zum jim qoldi. Bir xodimni, dedi u, yosh qiz edi. Madinaning yuragi siqildi. Ichida yomon gumon paydo bo'ldi. Qanaqa himoya? Dedi u. Saodat uning ko'zlariga qaradi. U qizga nohaqlik qilinayotgandi, dedi u, asossiz ayblashdi. Uni ishdan haydashmoqchi bo'lishdi. Madina jim tinglardi. Aziz esa bunga qarshi chiqdi, dedi Saodat. U qizni himoya qildi. Lekin bu rahbariyatga yoqmadi. Va, dedi Madina. Va oxiri. Azizning o'zi ishdan ketdi, dedi Saodat. Madina hayratda qoldi. Nega buni aytmadi? Dedi u asta. Saodat achchiq kulimsiradi. Ba'zi erkaklar shunaqa bo'ladi, dedi u, ular yaxshilik qilganini ham aytmaydi. Faqat natijasini o'zi ko'taradi. Madinaning ko'zlariga yosh keldi. Shu paytgacha u Azizni faqat ayblab kelgan edi. Lekin bu voqea. Bu butun manzarani o'zgartirib yuborardi. O'sha qiz hozir qayerda? Dedi Madina. Saodat biroz sukut qildi. Shu yerda, dedi u sekin. Madina hayron bo'ldi. Qanday qilib? Dedi u. Saodat eshik tomonga qaradi. Kir, dedi u balandroq ovozda. Eshik sekin ochildi. Ichkariga yosh bir qiz kirib keldi. U boshini pastga egib turardi. Madina unga qaradi. Qizning ko'zlari qizarib ketgan, go'yo ko'p yig'lagandek edi. Bu, dedi Saodat. Dilrabo. Qiz asta boshini ko'tardi. Assalomu alaykum, dedi u titroq ovozda. Madina javob berdi. Lekin uning ichida yana bir savol paydo bo'ldi. Nega bu qiz u yerda? Dilrabo asta gap boshladi. Men sizdan uzr so'rash uchun keldim. Madina hayron bo'ldi. Nima uchun? Dedi u. Qizning ko'zidan yosh oqdi. Sizning oilangiz buzilishiga sababchi bo'lganman. Bu gap xonani muzlatib qo'ygandek bo'ldi. Madina qimirlamay qoldi. Nima dedingiz? Dedi u asta. Dilrabo yig'lab yubordi. Hammasi men tufayli boshlandi, dedi u. Madinaning yuragi tez ura boshladi. Bu endi oddiy voqea emas edi. Bu yana bir keskin burilish edi. Va haqiqat hali to'liq ochilmagan edi. Xonadagi havo og'irlashib ketgandek edi. Hech kim bir necha soniya davomida gapirmadi. Madina qimirlamay turardi. Uning ko'zlari Dilraboga tikilgan, lekin go'yo u uni ko'rmayotgandek edi. Sizning oilangiz buzilishiga sababchi bo'lganman. Bu gap yana quloqlarida jarangladi. Nima demoqchisiz? Dedi Madina nihoyat, ovozi past, lekin ichida bo'ron bor edi. Dilrabo ko'z yoshlarini artdi, lekin ularni to'xtata olmadi. Men hammasini boshidan aytaman, dedi u titroq ovozda. Saodat indamay yon tomonga o'tdi. U bu suhbatga aralashmaslikni tanladi. Dilrabo asta o'tirib oldi. Qo'llari titrardi. Men o'sha ish joyiga yangi kelganimda hech kimni tanimasdim, dedi u, hammasi menga begona edi. Lekin men ishlashim kerak edi. Uyda onam kasal, ukalarim bor. Madina jim tinglardi. Avval hammasi yaxshi edi, davom etdi Dilrabo. Lekin bir necha haftadan keyin muammolar boshlandi. U chuqur nafas oldi. Rahbarlardan biri menga bosim qila boshladi. Madina qoshlarini chimirdi. Qanaqa bosim? Dedi u. Dilrabo boshini egdi. Ish bilan bog'liq emas edi, dedi u sekin. U meni majbur qilmoqchi edi, agar rozi bo'lmasam, ishdan haydashini aytdi. Xonada yana og'ir sukunat. Madina asta qo'llarini musht qildi.
Keyinchi? Dedi u. Men rozi bo'lmadim, dedi Dilrabo qatiyroq ohangda. Lekin ular meni ayblashdi. Go'yoki men noto'g'ri ish qilgandek qilib ko'rsatishdi. Madina ichida nimadir uzilgandek bo'ldi. Aziz, dedi Dilrabo hammasini ko'rdi. Bu ism yana havoni o'zgartirdi. U meni himoya qildi, dedi Dilrabo. Hamma qarshi chiqayotgan paytda ham u jim turmadi. Madina chuqur nafas oldi. Keyin nima bo'ldi? Dedi u. Uni ogohlantirishdi, dedi Dilrabo. Aralashma deyishdi. Lekin u to'xtamadi. Dilrabo ko'z yoshlarini artdi. Oxiri tanlashga majbur qilishdi. Qanday tanlash? Dedi Madina. Yoki jim turadi, yoki ishini yo'qotadi, dedi u. Madina ko'zlarini yumdi. Va u, dedi u. U meni tanladi, dedi Dilrabo. Bu gap yurakka o'qdek tegdi. Xonada sukunat cho'kdi. Madina asta boshini pastga egdi. Uning ko'zlaridan yosh tomchilari yerga tushdi. Shu paytgacha u Azizni faqat o'ziga nisbatan sovuqqon, beparvo deb o'ylagan edi. Lekin aslida u boshqa birovni himoya qilgan edi. Va buning evaziga ishidan ayrilgan. Va uyga kelib hammasini ichida saqlagan. Men bilmaganman, dedi Madina past ovozda. Dilrabo yiglab bosh irgadi. Men ham sizga aytishdan qo'rqdim, dedi u, chunki siz meni noto'g'ri tushunasiz deb o'yladim. Madina asta unga qaradi. Lekin siz aytdingiz, dedi u. Chunki endi jim turolmadim, dedi Dilrabo. Sizning oilangiz buzilib ketayotganini ko'rib o'zimni aybdor his qildim. Saodat sekin gapga qo'shildi. Aslida ayb unda emas, dedi u, vaziyat shunaqa edi. Lekin haqiqat yashirin qolmasligi kerak edi. Madina o'rnidan turdi. U xona ichida bir necha qadam yurdi. Har bir qadam, bir fikr, bir savol, bir og'riq edi. Demak, u yomon emas edi. Demak, men bilmaganman. Demak, u yolg'iz kurashgan. U to'xtadi. U nega menga aytmadi? Dedi u baland ovozda. Saodat javob berdi. Chunki u sizni tashvishga solishni xohlamadi. Madina achchiq kuldi. Natijada nima bo'ldi? Dedi u, men undan uzoqlashdim. Dilrabo asta dedi. U sizni juda yaxshi ko'radi. Madina unga keskin qaradi. Siz qayerdan bilasiz? Dedi u. Dilrabo bir zum jim qoldi. So'ng sekin dedi. Chunki u har kuni siz haqingizda gapirardi. Bu gap yana bir zarba bo'ldi. Nima derdi? Dedi Madina. Dilrabo ko'zlarini yumdi, go'yo eslayotgandek. U meni tushunmayapti, lekin ayb menda, derdi. Men uni xafa qilyapman, lekin qanday tuzatishni bilmayapman, derdi. Uni yo'qotib qo'yishdan qo'rqyapman, derdi. Madina endi o'zini tutolmadi. Ko'z yoshlari erkin oqib tushdi. U devorga suyanib qoldi. Bu haqiqat uni larzaga solgan edi. Shu paytgacha u faqat o'z o'g'rigini ko'rgan edi. Endi esa boshqasining o'g'rigini ham ko'ra boshladi. Xonada yana sukunat. Bir necha daqiqadan so'ng Madina sekin gapirdi. Men uni ko'rishim kerak. Saodat va Dilrabo bir-biriga qarashdi. Hozir, dedi Saodat. Madina qat'iy bosh irgadi. Ha, hozir. Bu qaror oddiy emas edi. Bu butun hikoyaning eng muhim burilishlaridan biri edi. Chunki endi Madina haqiqatni bilgan holda qaror qabul qilardi. Kechirishmi yoki kechmaslikmi? Lekin bu safar u shoshilmasdi. Va bu safar u faqat his-tuyg'u bilan emas, haqiqat bilan qaror qilardi. Kech tushayotgan edi. Ko'chalar asta-sekin bo'shab, shahar ustiga sokinlik cho'kib borardi. Madina shoshilmasdan yurardi, lekin ichida kuchli bir shoshilish bor edi. Go'yoki yuragi undan oldin manzilga yetib borishga urinayotgandek. U Azizning vaqtincha yashab turgan uyiga yetib keldi. Bu joy uchun begona edi. Avval ular birga yashagan uy emas. Bu oddiy, kichik ijaraga olingan uy edi. Eshik oldida bir necha soniya turdi. Qo'li eshikni taqillatishga bormadi. Ichida ikkita ovoz kurashardi.
Bor, gaplash, kech bo'lmasin. Yo'q, yana og'riq bo'ladi. U ko'zlarini yumdi. So'ng asta eshikni taqillatdi. Ichkaridan qadam tovushlari eshitildi. Eshik ochildi. Aziz eshik oldida turardi. U Madinani ko'rib bir zum qotib qoldi. Madina, dedi u hayrat bilan. Madina unga qarab turdi. Bu safar u jim emas edi. Bu safar u qochmasdi. Gaplashishimiz kerak, dedi u qat'iy. Aziz yon tomonga o'tib yo'l berdi. Marhamat. Madina ichkariga kirdi. Uy juda oddiy edi. Bir stol, bir stul, kichik divan. Burchakda choynak turardi. Hamma narsa vaqtinchalik hayot belgisi edi. Bu manzara Madinaning yuragini yana siqdi. Demak, u shu yerda yashayapti. U asta o'tirib oldi. Aziz qarshisiga o'tirdi. Orada yana jimlik. Lekin bu safar bu jimlik boshqa edi. Bu ochiq gaplashish oldidan keladigan jimlik edi. Madina birinchi bo'lib gap boshladi. Men bugun hammasini bildim. Azizning ko'zlari o'zgardi. Nimani? Dedi u. Ishdan ketganingizni, nega ketganingizni, dedi Madina. Aziz boshini egdi. Kim aytdi? Dedi u sekin. Bu muhim emas, dedi Madina. Muhimi, siz aytmadingiz. Bu gap aniq va og'ir edi. Aziz chuqur nafas oldi. Men seni asramoqchi edim, dedi u. Madina keskin javob berdi. Meni asramoqchi bo'lib meni yo'qotdingiz. Bu gap Azizni jim qoldirdi. U boshini ko'tardi. Ko'zlarida pushaymonlik bor edi. Bilaman, dedi u. Madina davom etdi. Siz meni kuchsiz deb o'yladingizmi? Yoki men sizga begona edimmi? Yo'q, dedi Aziz tezda. Hech qachon unday o'ylamaganman. Unda nega? Dedi Madina. Aziz bir necha soniya jim qoldi. So'ng asta dedi. Chunki men erkakman deb o'yladim. Madina qoshlarini chimirdi. Bu nima degani? Dedi u. Bu, dedi Aziz, hamma og'irlikni o'zim ko'tarishim kerak deb o'yladim. Seni tashvishga solmasligim kerak deb o'yladim. Madina boshini silkidi. Siz noto'g'ri o'ylagansiz, dedi u. Oila, bu ikkita inson. Bitta emas. Aziz indamadi. Bu gap unga yetib bordi. Madina davom etdi. Men sizdan mukammallik kutmaganman. Faqat rostini aytishingizni xohlaganman. Aziz ko'zlarini yumdi. Men qo'rqdim, dedi u nihoyat. Madina hayron bo'ldi. Nimadan? Dedi u. Seni yo'qotishdan, dedi Aziz. Madina bir zum jim qoldi. Va aynan shu qo'rquv bilan meni yo'qotdingiz, dedi u asta. Bu gap yurakka o'qdek tegdi. Aziz boshini egdi. Ha, dedi u past ovozda. Yana jimlik. So'ng Madina boshqa savol berdi. O'sha qiz. Aziz darrov boshini ko'tardi. Qaysi qiz? Dedi u. Siz himoya qilgan qiz, dedi Madina. Aziz chuqur nafas oldi. Ha, dedi u. Nega aynan uni himoya qildingiz? Dedi Madina. Bu savol oddiy emas edi. Unda rashk ham bor edi. Aziz buni sezdi. Chunki bu to'g'ri edi, dedi u qat'iy. Chunki u nohaq edi. Madina diqqat bilan qaradi. Faqat shuning uchunmi? Dedi u. Aziz bir soniya ham ikkilanmadi. Ha. Faqat shuning uchun. Madina uning ko'zlariga qaradi. Bu ko'zlarda yolg'on yo'q edi. U asta bosh irgadi. Men uni ko'rdim, dedi u. Aziz hayron bo'ldi. Qayerda? Dedi u. Uyda, dedi Madina. U keldi. Aziz birdan xavotirga tushdi. Nima dedi? Dedi u. Uzr so'radi, dedi Madina. Aziz chuqur nafas oldi. U aybdor emas, dedi u. Bilaman, dedi Madina. Yana jimlik. So'ng Madina asta gapirdi. Men hali qaror qilganim yo'q. Aziz unga qaradi.
Qanaqa qaror? Dedi u. Biz haqimizda, dedi Madina. Bu gap havoda muallaq qoldi. Aziz bir zum jim turdi. So'ng dedi. Men seni majburlamayman. Madina unga qaradi. Lekin bir narsani aytaman, dedi Aziz. Nima? Dedi Madina. Men o'zgarmoqchiman, dedi u bu safar haqiqatan. Madina jim tingladi. Lekin bu faqat sen uchun emas, dedi Aziz. O'zim uchun ham. Bu gap boshqacha edi. Bu gap chin edi. Madina chuqur nafas oldi. Men vaqt so'rayman, dedi u. Qancha kerak bo'lsa, dedi Aziz. Madina o'rnidan turdi. Eshik tomonga yurdi. To'xtadi. Orqasiga o'girildi. Aziz, dedi u. Ha, dedi u. Bu oxirgi imkoniyat bo'lishi mumkin, dedi Madina. Aziz bosh irgadi. Bilaman. Madina eshikni ochdi. Tashqarida tun tushib bo'lgan edi. Lekin uzoqda bir nechta chiroqlar yonib turardi. Go'yoki yo'l hali tugamaganini eslatayotgandek. U tashqariga chiqdi. Va bu safar u ketayotgan emas edi. U o'ylash uchun ketayotgan edi. Va ehtimol qaytish uchun ham. Tun uzoq davom etdi. Madina o'sha kecha deyarli uxlamadi. U yotgan joyida shiftga qarab o'tgan yillarni birma-bir eslardi. Har bir voqea, har bir janjal, har bir sukut hammasi ko'z oldidan o'tdi. Lekin bu safar u faqat o'g'riqlarni emas, balki yaxshiliklarni ham eslashga harakat qildi. Azizning ilk bor unga mehr bilan qaragani. Uning og'ir paytlarda yonida turgani. Oddiy kunlarda ham quvontirishga uringani. Shu bilan birga oxirgi oylar ham yodiga tushdi. Sovuqlik, sukut, tushunmovchilik. Madina ko'zlarini yumdi. Men nimani xohlayman o'zi? Dedi u o'ziga past ovozda. Bu savolga javob topish oson emas edi. Tong yaqinlashdi. U turdi. Tahorat olib sokin holda 2 rakat namoz o'qidi. Bu uning uzoq vaqtdan beri eng xotirjam o'qigan namozi edi. U uzoq duo qildi. Ey Parvardigor, menga to'g'ri yo'lni ko'rsat. Namozdan keyin u o'zini biroz yengil his qildi. Go'yo ichidagi og'irlik biroz kamaygandek edi. Ertalab u yana o'sha davlat idorasiga bordi. Kecha hujjat topshirgan joyiga. Yo'lak yana odamlarga to'la edi. U navbatga turdi. Bir necha daqiqadan so'ng uni chaqirishdi. U ichkariga kirdi. Xodim ayol uni tanidi. Siz kecha kelgandingiz, to'g'rimi? Dedi u. Ha, dedi Madina. Hujjatlaringiz tayyorlanmoqda, dedi ayol. Bugun yakuniy tasdiqlash mumkin. Madina jim turdi. Bir necha soniya. So'ng chuqur nafas oldi. Men, dedi u. Ayol unga qaradi. Men arizamni qaytarib olmoqchiman, dedi Madina qat'iy. Xodim hayron bo'ldi. Ishonchingiz komilmi? Dedi u. Madina bosh irgadi. Ha. Bu oddiy ha emas edi. Bu kechirilgan og'riqlar, tushunilgan haqiqat va yangi umidning xarsi edi. Xodim hujjatlarni yopdi. Mayli, dedi u, bu sizning qaroringiz. Madina tashqariga chiqdi. Quyosh allaqachon ko'tarilgan edi. Havo tiniq, osmon musaffo edi. Go'yo kechagi yomg'ir ham, ichidagi o'g'riq ham ortda qolayotgandek. U telefonini oldi. Bir necha soniya ekranga qarab turdi. So'ng bitta raqamni terdi. Alo, dedi narigi tomondan Azizning ovozi. Madina bir zum jim qoldi. So'ng dedi. Gaplashishimiz kerak. Hozir kelaymi? Dedi Aziz tezda. Yo'q, dedi Madina. Bu safar men kelaman. 1 soatdan keyin ular yana o'sha bog'da uchrashdi. Bu safar havo butunlay boshqa edi. Yomg'ir yo'q. Sovuqlik yo'q. Faqat sokinlik. Aziz Madinani ko'rib o'rnidan turdi. Uning yuzida xavotir va umid aralash edi. Madina, dedi u. Madina yaqinlashdi. Bu safar u qat'iy edi.
Men qaror qildim, dedi u. Aziz jim qoldi. Qanday qaror? Dedi u ehtiyotkorlik bilan. Madina unga tik qaradi. Men ketmayman, dedi u. Azizning ko'zlari kattalashdi. Rostdanmi? Dedi u sekin. Madina bosh irgadi. Lekin, dedi u. Bu lekin juda muhim edi. Lekin bu eski hayotga qaytish degani emas, dedi Madina. Bu yangi boshlanish. Aziz diqqat bilan tinglardi. Biz hammasini boshqatdan quramiz, dedi u rostlik bilan. Sabr bilan. Bir-birimizni eshitib. Azizning ko'zlari namlandi. Men tayyorman, dedi u. Madina davom etdi. Va yana bir narsa, dedi u. Nima? Dedi Aziz. Endi sukut bo'lmaydi, dedi u. Muammo bo'lsa, gaplashamiz. Aziz bosh irgadi. Vadaman, dedi u. Shu payt shamol esdi. Lekin bu safar u sovuq emas edi. Bu yangilanish shamoli edi. Madina asta qo'lini uzatdi. Aziz bir zum ikkilanib turdi. So'ng uning qo'lini ushladi. Bu oddiy qo'l ushlash emas edi. Bu kechirilgan xatolar, tushunilgan haqiqat va yangi umidning belgisi edi. Ular yonma-yon o'tirdilar. Bu safar orada masofa yo'q edi. Uzoqdan qaraganda ular oddiy er-xotin kabi ko'rinardi. Lekin aslida ular katta sinovdan o'tgan ikki inson edi. Va endi ular yana bir-birini tanlayotgan edi. Haqiqiy sevgi xato qilmaslik emas, balki xatodan keyin ham qolishni tanlashdir. Va eng muhimi, bir-birini tushunishga harakat qilishdir.